Bugun sahifamiz mehmoni shifokor terapevt Dilshod Tursunov. Marhamat, kutib olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shunaqa kasalliklar bormi aynan jigarda shunaqangi jiddiy kasalliklar deb aytayaptilar. Jiddiy kasallik bildirmasdan. Va bildirmaydi. Bilamizki, jigarda hech qanaqa nerv tolalari yo'q, og'rig'i bo'lmaydi. Lekin qanday qilib bilish mumkin? Aniqlash mumkin demoqchisiz. Uni belgilari haqida gapirishdan oldin men aytmoqchiman, jigarni o'zini faoliyatlari bor. Aynan o'sha faoliyatlarni buzilishi bilan hosil bo'ladigan belgilari bor. Keling, hozir mana masalan belgilarga qaratsam, ovqat hazm qilishi deylik, mana masalan o'tni ko'p chiqishi yoki chiqib ketmasligi dimlanishida qanaqa belgi bo'ladi? O't ajratish bilan bog'liq bo'lgan muammolarda ko'pincha insonda ovqat hazm qilish bilan bog'liq bo'lgan muammolardan kechadi. Masalan, og'izni bemaza bo'lishi, og'izdan hid kelishi, og'izga achchiq nima ertalablari suyuqlik ajralishi. Bu holatda doktorlarni tilida dispepsiya deb nomlashadi. O'zi aslida xalqimizda og'iz nima bo'ladi? Bemaza bo'ladi degan gap ko'p tarqalganda. Bundan tashqari, ovqat yegandan keyin aynan o't suyuqligi yog'ni parchalashga mas'ul bo'lganligi tufayli ovqatni yaxshi hazm qilmasligi, yog'li ovqat yegandan keyin o'ng qovurg'i sohasida va qorin bo'shlig'ida har xil nima noxushliklarni sezish, qorinda har xil gaz va dam bo'lishlarni kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Qon bilan bog'liq holatlarda nima o'zgarish? Mana kimdir aytadi, kafti ko'rishgan paytida kafti qip-qizil bo'lsa, jigaringda biror bir muammoing bormi degan savollarni berishadi. Qo'lda kichkina-kichkina qon teliyanga ektaziya deb nomlaydi. Kichkina-kichkina o'rgimchak iniga o'xshagan qon quyilishlar kuzatilinadi. Lekin bu belgi asosan jigarni kechki kasalliklarda kuzatilinadi. Bu degani, u kasallik haqida uje bemor va uni atrofidagilar uje allaqachon biladigan holat bo'ladi. Bilib bo'lgan yangi erta boshlanadigan belgi emas. Doktorlarning tilida bu, shifokorlarning tilida bu ni teliyanga ektaziya deb nomlashadi. Bu nimaga o'xshaydi desangiz, bunda markaziy nuqta bo'ladi va markaziy nuqtadan chetga xuddi o'rgimchak iniga o'xshagan nimalar paydo bo'ladi? Chiziqlar paydo bo'ladi, qizil. Buni boshqa shunga o'xshagan toshmalardan ajratishning usuli, buni doktorlarimiz bosib ko'rishadi. Bosganimizda bu yerdan qon yo'qoladi va yana qo'lni olganimizdan keyin yana qaytadan bu toshma hosil bo'ladi. Xo'p, endi siz hozir buni aytayapsizki, hamma bilib bo'lgandan keyin endi bu belgilari namoyon bo'ladi. Hali hech kim bilmaganda, hali bemori o'zi bilmaganda qanday belgilar bo'ladi? Xo'p, og'rimasa ekan jigar, nerv tolalari yo'q. Nima qilishimiz mumkin? Qanday bilishimiz mumkin? Xo'p, o'zi aslida qorin bo'shlig'ida joylashgan a'zolardagi kasalliklarni bir-biridan ajratish ba'zida shifokorlarning o'ziga ham murakkablik tug'diradi. Sabab nimaga? Sabab a'zolar agar ko'rsatish mumkin bo'lsa, men ko'rsatardim sizga. Agar a'zolarga qaraydigan bo'lsangiz, jigar o'ng qovurg'i sohasida joylashgan bo'lsa, uni tagida o't qopi joylashgan, uni tagida 12 barmoqli ichak va oshqozon osti bezi. Oddiy ingichkichakda gaz yig'ilishini o'zi ba'zida xuddi jigar og'rig'iga o'xshab, noxushlik beradi. Bu hech qanday jigarga aloqasi bo'lmagan holatdan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bemorlarimizga, tomoshabinlarimizga men murojaat qilib aytmoqchi edim. Agar qorin sohasida qandaydir muammo sezilsa, imkon darajada tezroq mutaxassisga murojaat qilishligi kerak. Buni uy holatida diagnoz qo'yib, ya'ni tashxislab, uni davolashga harakat qilmagan ma'qul. Ultratovush tekshiruvi yordam beradimi shunda? Yordam beradi. Yordam beradi, lekin shartli ravishda. Sabab nimaga? Sabab ultratovushni o'zini chegaralari bor. Masalan, agar jigarni yumshoq to'qimasi, ya'ni doktorlar tilida parenkimasi deb nomlaydi. Parenkimasini yallig'lanishi bilan kechayotgan kasalliklarda ultratovush kamdan-kam ma'lumot beradi. Agar o't qopi va o't yo'llarini ichidagi torayish, tosh va shunga o'xshagan masalalar bilan kechayotgan kasalliklar bo'lsa, unda u bizga eng yaxshi tekshiruv nima hisoblanadi? Ultratovush hisoblanadi. Oshqozon osti bezini ichidagi har xil kistalar yoki shunga o'xshagan muammolar bo'lsa yoki 12 barmoqli ichagiga quyilish qismi bor, aynan o'sha mana shu o't yo'lini u joylarda muammo bo'lsa ham bizga ultratovush yordam beradi. Shuning uchun aytayapman, kasal shikoyat bilan doktorga boradi va doktor bilan bemor birgalikda reja tuzishadi tekshiruv rejasini. Uni bitta narsani biz o'rgatib qo'ysak bemorlarga, ular hammasini shu doktor kelguncha o'zligi diagnoz qo'yib, tayyor bo'lib kelisha olmaydi. Yana bir belgilari peshobni rangini o'zgarishi. Bu nima bilan bog'liq? Aslida peshobni rangini va axlatni rangini o'zgarishi bu aynan o't suyuqligini
ichakka ajralishi bilan bog'liq bo'lgan masala. Aytaylik, agar o't yo'llarida tiqilish kuzatilsa, buni jarrohlarimiz juda yaxshi bilishadi va ba'zida shu diagnoz qo'yish uchun foydalanishadi. Bu belgidan o't yo'li tiqilgan paytda ichakka o't ajralmaydi. Ichakka o't ajralmagandan keyin axlatning rangi ochiradi va u ko'proq qaq o'tib ketadi, qon o'tib ketadi va natijada siydikning rangi to'qoradi. Sizga minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat.